Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling. Diyor klinikaga. O, Nigor. Ha, yaxshimisan? Ketyapman, bugun boraveraman. Yo'q, ertaga vaqtim yo'qda. Faqat formadaman, tezda ketaman, hop. Роддом da ishlaysan? Ha, shu yerda. Akushermi? Neonatolog. Mentolog? Neonatolog. Chala tug'ilgan chaqaloqlar. Qora ko'zlar meni hayron ayladi, boqishi dardima darmon ayladi. Bu xumor ko'zlar olsa jonimni, netay, yorim meni nega tanho ayladi? Qora ko'zlar meni hayron ayladi, boqishi dardima darmon ayladi. Bu xumor ko'zlar olsa jonimni, netay, yorim meni nega tanho ayladi? Yor, yor, yoningdaman. Hey yor, jonimdasan. Qo'shig'imiz yoqdimi? Siz ish qilib haligi nima edi? Chiqardi-yu, mashina egasiga chiqsa qo'shiqlar aytib videosini qo'yishyapti-yu. Qarshi emasmisiz? Yo'q, aynan. Kontent qilib siz ham video qo'yib yubormaysizmi ish qilib? Qarangda, sudlashib yurmaylik. Yo'q.